Savollaringiz bo'lsa bering, men javob beraman-da. Xo'p, opa, qayerni fuqarosisiz? O'zbekiston fuqarosiman. O'zbekiston fuqarosiz, juda yaxshi. Manga bergan ma'lumot bo'yicha, sizni turmush o'rtog'ingiz Koreya davlatida yashagan. Koreya davlatiga ishlagani ketganlar, 3,5 yil bo'lganda keyin xo'jayinim komaga tushib qoldi deyishdi xo'jayinimni. Aytib beraymi yoki savol berasizmi? Bo'ldi, aytavering, opa. Xo'jayinimni komaga tushib qoldi deyishdi. Komada ekan deb men bayda siqilib yotsam, kechqurun o'g'lim keldida, "Aba, sizni aldashyapti, dadam komada emas, dadam o'libdilar", dedi. Qaydan bilding desam, dadamni butun videolari, rasmlari internetda, bitta Koreya yangiligi degan internetda tarqalib yotibdi. Hamma bilib bo'pti, biz bilmayapmiz. Nimaga dadamni intervyuga berdingiz deb men bilan urush, menga xafa bo'ldi o'g'lim. Men hech qanaqa u o'lmagan deb o'ylab o'tirsam, Avaz borib, hech kimdan so'ramay, meni erimni o'lgan joylarda videoga olib, Ehsonga qo'yib yuborgan erimni. Keyin ana shu yerda erim o'rtog'i bo'lgan endi yonida, o'lganda bo'lganda o'shani kartasiga yig'ilgan ekan. Keyin xo'jayinim o'sha Ehsonni nima qilgandan keyin men xo'jayinimni bildim уже, hamma bo'lgandan keyin bir kundan keyin o'rtoqlar telefon qildida, shunaqa Nozimjon Ehsonga qo'yishgan ekan dedi, Maqsudov Nozimjon edi. Meni kartamga 25 000 dollar pul tushdi bir soat ichida dedi. Endi ana shuni bir besh hech yo'q 5-6 ming so'rang Avazdan dedi menga. Men aytdimki, nimaga Ehsonga qo'yasizlar? Biz Ehsonga qo'ymasak ham olib kelaverardik. Mendan so'rash kerak edi Ehsonni desam, bilmadim, u qaydandir kelib Ehsonga qo'ydi dedi. U bo'lmasa dedi, o'liklar ketolmas ekan dedi. Nimaga ketolmas ekan dedim. Davlatimiz bor, o'liklar qolmaydi dedim. Desam, bilmadim, kelib Ehson qildi dedi. Keyin men Avazga telefon qildim. Qilsam, aytdiki, men dedi, bir so'm bermayman dedi. Men dedi, bu pulni dedi, masjid quraman eringni nomidan dedi. Yolg'on gapirma dedim. Bo'pti, masjid qursang ham dedim. Videolarni olib tasha erimni, hamma videolarni olib tasha desam, men bilan shunaqa urushda Avaz, seni dedi, bir kechada yo'q qilib yuboraman. Agar istasam, mana shu yerda turib, ertalabgacha bolalaring bilan uyg'onmaysan dedi. Nimaga unaqa qo'rqityapsan, sen kimsan desam, men dedi, o'zimga ishonmasam bu ishni qilmayman dedi. Xullas, meni rosa u dedi, bu dedi, qo'rqitib, haligi nimani olmadi, videolarni olmadi, turdi. Kecha Nozimani ishidagi endi videolar o'chib ketdi. Videolar ana shu mahalgacha turdi, 5 yil kamida turdi. Opa, Lekin sen bilan oxirigacha boraman dedi. Desam, o'g'ling dedi, yaqinda Koreyaga kelarkan, o'g'lingni yurishini o'yla dedi. O'g'lim Koreyaga borishini bilib, qaydan bilgan bilmayman. O'qishga topshirganda imtihondan o'tib qoluvdi. Keyin ana shu o'g'limga bola men mana shu ishni o'shanda bosta-bosta qildim. Mani o'g'lim Xudoga shukur Koreyada 3 yilda qaytib keldi. Men endi hozir qo'rqmayman. Mani tushungani, sizni turmush o'rtog'ingiz Koreya davlatida ishlagan, ishlab yurib o'sha Koreya davlatida olamdan o'tgan, olamdan o'tganligi haqida ma'lumotni sizlar internet tarmog'ida Avazbekni kanali orqali ko'rdinglar. Bu o'sha eringizni, turmush O'g'lim o'rtog'ingizni ko'chadan bilib keldi. O'sha turmush o'rtog'ingiz olamda o'tganligini sizlar internet tarmog'i orqali o'sha bildinglar, ko'rdinglar. O'sha joyda turmush o'rtog'ingizga xayriya ehson loyihasi yig'ilayotganini bildinglar. Bildik. Xo'p, endi sizga savol. O'sha xayriya ehson loyihasi bilan Avazbek sizni turmush o'rtog'ingizni Koreyadan O'zbekistonga jo'natib berdimi yoki o'sha marhum turmush o'rtog'ingizni Koreyadan O'zbekistonga olib ketishlik uchun siz o'zingiz pul ishlatdingizmi? Yo'q, meni endi to'g'risini aytishim kerak, Alloh yo'lida men yolg'on gapira olmayman. 4000ini davlatimiz to'lagan, 2000 qo'shibdi, ana shu 25 000 dollardan 2000 Avaz qo'shibdi. Sizni turmush o'rtog'ingizga 25 000 AQSh dollari pul yig'ilgan, o'shadan 2000ini sizni turmush o'rtog'ingizga sarflagan. Qolgan pullarni siz so'ramadingizmi? Men keyin qolgan pullarni. So'ramasdan oldin nima uchun mendan so'ramay erimni ehsonga qo'yding dedim. Mayli, qo'yibsan dedim, sharmanda qilding bizni dedim. Endi qo'y, shuncha sharmanda bo'lganimga yarasha mani ikkita voyaga yetmagan bolalarim uchun hech yo'q 5000 dollar jo'natib ber dedim. Desam, bir tiyin bermayman dedi. Nimaga desam, buni men masjid quraman dedi. Bir so'm bermadi, Alloh guvoh. Agar bergan bo'lsa, harom bo'lsin bolalarimga ham, menga ham. Xo'p, tushunarli, opa. Endi qarang. U masjidni qayerda quraman dedi, opa? Koreyadami, O'zbekistondami? Koreyada masjid quraman dedi. Koreyada. Koreyada masjid quraman dedi. U qayerda qurilishligini aytmadimi masjidni? Yo'q, qayerdaligini aytmadi. Koreyada dedi, masjid quraman, ering nomidan pul qo'shaman dedi. Bu hamma pul dedi, masjidga ketadi dedi. Tushunarli. Opa, turmush o'rtog'ingiz qachon olamdan o'tgan? 2021-yil aprelda olamdan o'tganlar, lekin videosini kecha yaqindagi ishdan keyin o'chirib yuboribdi-da. Meni bloklab qo'ygan Avaz. Turmush o'rtog'ingiz nimadan olamdan o'tgan edi, opa? Turmush o'rtog'im aydi tish oldirganlar. Tish oldirganda anaqa gepatit C yuqib qolgan ekan nimalariga. C gepatit C bor-ku, jigar sirroz bo'libdilar aydi. Turmush o'rtog'ingiz qonuniy migrantmidi, opa? Qonuniy 5 yilga ishga ketganlar. 5 yilga ishga ketgan, ya'ni noqonuniy migrant emas. Aytdiki, agar meni bezovta qilaversang dedi, eringni shunaqa videolari bor dedi. Shundan internetga qo'yaman, ko'chaga chiqolmay qoladi, bolalaring ham, sen ham dedi. Lekin erimni qanaqa videosi bor bilmadim, jim o'tirdim. Bolalarim sharmanda bo'lmasin deb. Erimni qanaqa videosi bor bilmayman lekin. Meni ana shunday deb qo'rqitaverdi. Tushunarli. Bu bo'yicha tegishli idoralarga, xodimlarga ma'lumot berdingizmi siz? Bermadim, chunki o'g'lim Koreyaga ketishi kerak bo'lgan edi. Bu Avaz juda yomon shantajchi, yomon odamligini bilganim uchun men to'xtatganman bu mavzuni. Nimaga o'g'lim Koreyada tinch yursin deganman. Endi Avaz hozir nima deyapti sizga, opa? O'sha pulni so'ramadingizmi siz? O'shanda so'raganimda meni bloklab qo'ygan уже. Uni gaplarini yozib olsam, WhatsAppdan gaplashardikda, WhatsAppda yozib olishni bilmasdim-da. Hozir ham bilmayman, masalan, WhatsAppda gaplashganda yozib olishni. Hozir mana oradan 5 yil o'tdi-ku, masjid qayerga solinibdi? O'sha bir qiziqib ko'rmadingizmi? Masjid yo'q, masjid yo'q. Lekin men uni buni nimasidan Instagramdan kirib Avazga kommentariy yozib turardim. Ey o'likxo'r, мошенник, bechora xalq seni cho'ntagingga beryapti ehsonni deb yozardim. Shu yozgan nimalarimni singlimnikidan, o'g'il anaqa tanishnikidan yozsam, сразу bloklardi meni. Opa, O'zbekistonni qayerdan edi eringiz? O'zbekiston Namanganni Uchqo'rg'on rayonidanmiz biz. Namanganni Uchqo'rg'on rayonidansizlar. Tushunarli. Avazbekka ya'ni hech kim murojaat qilmagan, o'zidan borib ehson loyihasini tashkillashtirgan, tushunganim bo'yicha. Ha, masalanda qarang, sizga bitta savol. Mendan so'ramagani, mana Alloh guvoh, mendan so'ramaganu, mendan so'ragan taqdirda ham ehsonga qo'ysa, ehsonni pulini nima qilish kerak edi? Ehsonni pulini o'sha kimga yig'yapti pulni, avval o'shanga sarflanadi va undan keyin uni qarzi yoki biror narsasi bo'ladigan bo'lsa, o'shalarga to'lov qilinadi. Undan keyin o'sha oilasini sharoiti o'rganib chiqilib, oilasiga beriladi. Agarda oilasi, yaqinlari biza yig'ilgan pul kerak emas, boshqa joyga ehson qiling desa, ana o'sha vaqtda boshqa joyga ehson qilsa bo'ladi bu narsani. Lekin O'sha ishonasizmi, o'sha xo'jayinim o'lganda men mana shu uyim ham o'zimniki emas, ikkita voyaga yetmagan bola bilan qoldim men. Men rosa pulga muhtoj edim. Ishoning, pulga muhtoj mahalimda men o'shandan so'radim. Shunchalik qilib ehsonga qo'yibsanmi? Bolalarim uchun 5000 jo'nat dedim. Bermadi, bir tiyin bermadi. Men o'sha mahaldan Allohga solib kelaman buni. Chunki hech yo'q, mayli pul bermasang ham videolarni ol erim desam, videolarni ham olmadi. Bu haqida Turdi, doim turdi. Tashqi ishlar vazirligiga murojaat qilmadingizmi siz? Qilmadim, chunki meni o'g'lim Koreyaga ketish kerak edi. Imtihondan o'tuvdi. Men bu Avaz haromi bilan olishgani kuchim yo'q, o'g'lim ag'da tursa, qo'rqardim bergani. Mana endi o'g'lim yonimda, qo'rqmayman. Shuning uchun sizga bemalol intervyu beryapman. Xo'p, judayam yaxshi, opa, bo'lmasam bu narsani internet tarmog'iga olib chiqishga qarshi emassiz, opa? Yo'q, bemalol olib chiqavering. O'sha narsani ko'rsatamiz tegishli joylarga, bu haqida ma'lumot beriladi, opa.